Güneş bir bine. Pula 6200. Ya. Ya 6200 normal mi? 200 diyorsa 6200. 6200. 6200 eken dostlar bir. Sa Kobudlar qabristoni, qabriston. Kobudlar shahridan. Yetdikdi suv yursa kelishamiz. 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 Kelishamiz eken xolasi. Telefon raqamingiz. Zen shoh zavodsku bu yana kutdi qizdiradi. Xo'p, bar. Mana dostlar, sizga bagrev avtomat korobka va sistema 15lar. Islomjon boshda ortmaydiring hozir. Odamlar ko'rmayapsan, qani. Qanaqa mashina turibdi? Rulni qarang. Qo'qtidan rul turibdi. Bundan sizga qo'yib bersak ishlataverasiz. Mustang qoladi. Mustang grejasi bitta emas ekan, ikkita ekan. Tartamanda ham bor ekan. Do'stlar, yana Namangan chus mashina bozoridan 2014-yil bu GK 2000 mi? Bu do'stlar, mana ko'rib turibsizlar, Cobalt'lar qatoridan yana bitta Cobalt'imiz. 240 ming yuril. Pulini aytasiz. 2013. Sal vijdon bilan gapiring, to'xta, yosh odam bilan gaplashib beriroq keling. 58. Unadimi? Gap bersam yo'q ekan. Do'stlar, 2013-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt bir qo'l minilgan ekan. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan sifat uzatmaydi Sujon do'stlar. Bugun ko'rib turganlaringdek, asosan Cobalt'lardan so'ng qilganman. Namangan chus mashina bozoridan do'stlar, bir ko'ringlar, juda ham mashinalar narxlari arzonlashdi boshladi. Odamlardan yo pul qochdi, yo uzilish bo'lyapti. Narxlar chapcha tushgan. Oldingidan ko'ra mana shu hafta ichi narxlar tashayapti, qaytayapti. 8200, 8300 ga Gentra'ni ko'rsatganman. Juda ham chiroyli, ajoyib. Yana Navarot Cobalt'lardan ham bor. Videoni ko'ringlar, kanalga yangi bo'lsa obuna bo'lib, like bosib, qo'llab-quvvatlab qo'yamiz. Qanunda videolarimizni boshladik. Assalomu alaykum. Hammangizni Ramazon oyi bilan qutlaymiz. Bu yana Sofsodon reklamasi. Shunchaki eng arzon va sifatli mahsulotlar bizda ekanligini unutmang. Bugundan boshlab Ramazon oyi oxirigacha eng katta skidkalarni e'lon qilamiz. Bizda soch soqol chiqaradigan Minoxidil 5%, 10%, 15%ligi va soch soqol chiqaradigan maslasi, semirtiradigan Samyunvon va Jenshen, ozdiradigan Alhadiya, Chorni Timin maslasi, Chorni Timin kapsulasi garantiyasi bilan birga oq dog, psoriaz, teri kasalliklari, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, zalga chiqadiganlar uchun protein va gainerlar. Moskva, Sankt-Peterburgda 1 soat ichida dastavka. O'zbekistonda 1 kunda, Rossiyaning boshqa shaharlari va boshqa davlatlarga 4 kun ichida dastavka qilib beramiz. Aziz do'stlar, 2013-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt bir qo'l minilgan ekan. Kapotda kirillar bor edi-da, yengil ustida, ichiga o'tmagan. Zanjiron tilizlari yaxshi. Xo'p, do'stlar, 14lik 4 ta baloni. Yurgani qancha edi? 143 ming. Gazi bormi? Ha, gazi bor ekan. Do'stlar, 143 ming. Halol yuribdi, ko'rindi degan umiddaman. Shukasi yaxshi, podyomlardan bako problem ishlangan joylari yo'q. Yo'lmi bor, kovri tashalgan. Shu zavodskoy bar yo'q. Mexanika va sistema radnoy. Arabak salon holati yaxshi. Bir rulik ko'tarilib tusharga. Bu aka 3-chi pozitsiyami? 3-chi pozitsiya ekan, do'stlar. Yapot. Bagajni ko'ramiz och. Savachovlar joyida, paroglari tana holda turibdi. To'ralar bo'lmi? O'rtacha. Men sezonda o'tkazsa bo'lar. Zavodga tushmadim. Ey, nima qilyapsan aka? Ey, o'g'irlik qilyapsan. Sizim bormi? Ye. Issiqda? Ye. Ye. Sizga qilmayman, Islomjon. Ha. O'zog'isiz billa qilib tugatib ketamiz deyuni aka. U nima qilgan endi? Dardingiz aytavering, xalq sizni ko'ryapti. Xalq ko'rsin. Xalq ko'rsin. Haqiqatni gapir ekansiz. Etaman tirchilik qilish kerak. Xo'p, do'stlar, Chevrolet brend. LT qilib avtomat qilib qo'yish uchun shpaysiz ekan. Xo'p, bu tomonidan ham savachovlari yaxshi, tiniq holda turibdi. Mashina bir qolagan. Xo'p, orqa shulasi yaxshi ishlangan joylari sarpal bor. Yo'q. Davrasi bo'ladi bunga aka? Hamma narsa bo'ladi. Hamma narsa bo'ladi. Dokumentda muammo yo'q, do'stlar. 1.5 motori gidravlik ABS-da ko'rta akkumulyator, 3-chi bakni yaxshi doktor konditsioner. Qo'yinish hamma rasvod qilinganiga minish kerak ekan. Hamma narsasi bor ekan, holati yaxshi. Aka, pulini shu bilan. Yaqinroq 7.5 ming o'zgina tushib beramiz. Yaqinroq 7.5 ming kelishamiz. Tushib beramiz. Tushib beramiz. Bartaraf qilaverasizmi buni? Qilaveramiz. Bankda ish bitadimi? Bitaveradi. Bitaveradi. Bir 4 ming puli bor ekan, bankdan chiqaveradi.
Valensiya imkoniyati yo'q. Faqat naqd pulga ish bitadi. Telefon raqamingiz 99lik 050 48 11. Aga bozoringiz bo'lsin, katta rahmat. Kobolda qatorda yana bitta rangi oppoq kobol qidirganlarga 2013 yurgani 158000 kraskasi. Pashti toza, bitta krilli chishilgan joy qilingan. Pashti toza? Xo'p, do'stlar, to'rala baloni yangi. Yaqinda qo'yilibdi, yaqinda qo'yibdi, yana bir 2 hafta bo'ldi. Bunga davrimiz bo'ladimi? Davrimiz bo'ladi. O'tkazib olsak ham bo'laveradi. Shukrlar, yaxshi do'stlar, tana holatda turibdi qadimlilari. Bako problemi, lelum, kubri ikisi de yangi çıxıl takılgan bar, mexanika, o sistema. Salon holati yaxshi. Yaput. Bagaj dost berasi. Shum ko'magan. Savachovlari yaxshi, farovlar tana. Bagana, mangani qatini mashinasi. Chustiki, hop, stoplar zavodskoy. Chevrolet brand Cobalt. İkinci pozitsiya, do'stlar. 90 tali metan, yana shaffof, yaxshidan. Zapaska yangi tushmabdi mana. Tanaqa yana zapaskasi. Bechat. Mana do'stlar. Motor xadoyi qanaqa? Behizolatmi? Bu bir motoru gidravlik abiyiz yok, dekort akumulator. Çünkü bakın reduktor, kondisyoner. Hemen o yakışı iken, abiyiz yok iken. Kondisyoner bu arayken. Tabrik cönetsin Rusya'ya. Tabrik cönetsin. Doğru mu? Yo, beyazlı da Rusya'da gülü, safhada gülü Kore'de. Pülü ne? Pülü ne? Pülü ne? 2013. Sal vicdon bilan gapiring, to'xta yosh odam bilan gaplashib beriroq keling. 58. Buni aldim, ha, gapingiz ham yo'q ekan. Sal yaqinroq gapiring. Biz yaqinroq qilib aytinglar. Kelishtirib beramiz. Kelishtirib. Nah, gap gapiring, 6.5 naq beraylik. Yo'q, yo'q. Tikkadi ustidagi chicha kelishtirib. 74 ga ham bermadi. 74 ko'rdi. Tepasiga bitta yursa kelishib ketamiz. Ana shunaqa. Do'stlar, bir aloqasi hakam bilan gaplashib ko'rasiz, xudo xolasa. Oshan holati yaxshi ekan, o'zimga ham yoqdi. Tanaqa ekan. Bunga davris bo'ladi, bartir qilsa bo'ladi, bank qilsa bo'ladi. Variantga chiqmaydi? Yo'q. Do'stlar, bir aloqa chiqar ekan, gaplashib ko'rasizda, kelishib 4 ta baloni yangi ekan, holati yaxshi mashinani. Telefon raqamingiz 97lik 727 77 15. Bozoringiz bo'lsin, katta rahmat. Siz do'stlar, Cobalt so'raganlar, yana bitta Cobaltlar qatoridan ko'rib turasizlar mana. Qatorasiga Cobaltlar tertajashdi bugun. Cobaltlar qabristonga olib ketdi. 2012. Mukri asfalt. Qancha yurdi bu? 167000. Kraskasi? Tomdan pastiga sipilgan kaltagi yo'q. Asijit bo'lgan. Tomdan podyubka. Xo'p, 14lik 2ta balon listiya ekan, aka, 2ta yangi balon qo'yish kerak ekan. Orqa 2ta yaxshi. Bittasi sal pastroq. Ha, bittasi ekan, qolgani yaxshi ekan. Uzr, qolgani yaxshi ekan. Qancha yurdi? 167000. Bu mashina hamma chakidagi. Mayesh kaput. Uni davrasi berasiz. Davrasi berasiz. Xo'p, savachovlari yaxshi, parovlari tanas. Bitta balon o'rtachalashdi. Bu yerda zo'r hech ketmaydi keltagi. Xo'p, stoplar zavodskoy do'stlar. Endi bir qator olgan odam ustida tekshirib olatdi, nima dedi usta? Hamma o'y yaxshi, xo'p, 90 tali metani. Zapaskasi turibdimi? Zapaskasi diskasi turibdi. Qo'yib beraman zapaskasi. Diskasi turibdi. Diskasi turibdi. Zo'ragan aka, diferensialda ko'rishim diskasi. Balon qo'yib beraman. Balon qo'yib berasiz. Xo'p, stoplar zavodskoy do'stlar. Davris beraman desa? Ha, davris berasiz, xo'p. Orqa shukrlar, yaxshi do'stlar, holati. Zenga yangi chiqul taqilgan 4ta. Ha. 2012 o'sha boshida chiqqanlarga qiziqqanlar bo'lsa, bir qator
ustamizga tekshirib ko'rib, qovurg'alarini. Keyin pul sanasa bo'laveradi, to'g'rimi? Xo'p, 1.5 motori gidravlik obyez yo'q, dekor takimlardir. Konser 3-chi paketlar yaxshi dastur qo'yilgan. Endi g'alamni yurgani kam ekan, do'stlar, kraskasi juda o'g'an ekan. Yurgani yaxshi ekan, yiliga qaragan. Aka, pul nech pul buni? Pul 6200. Yo, 6200 normal mana. 200 deyapsiz, 6200 deysiz. 6200. 6200 ekan, do'stlar, bir gaplashib ko'rasizlar, qanchani ko'rdi aka sir bo'lmasa. Yo, endi keldi. Endi keldi. Dehqonchilik o'zingizga yo'mi? Yo, yo, olganmiz. Tirikchilik. Kelishamiz aka, xudo xolasa. Bir 5.5 ga bitadimi naq pulga? Yo, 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 unaqaga bitmaydi. 6dan tushib berasiz-da? Yo, yo, yo. Oxiri 6000 bo'lsa beramiz. 6 taralgan. Do'stlar, bir aloqasiz hakam bilan gaplashib ko'rasizlar. Bartaraf qoraverasin deb o'g'a. Kelishaveramiz aka. Bank qilsa bo'ladimi, chip chetmasa? Kelishaveramiz-da, davringiz bilan. Bank qilsa bo'laveradi. Bo'laveradi. Telefon raqamingiz 99-322-06-46. Nazoringiz bersin, katta rahmat. Siz do'stlar, mana ko'rib turibsizlar, Cobalt'dan qatorda yana bitta Cobalt'imiz 240 ming yuribdi. 2013 3-chi paysa? 14. 3 oydiz paysasiz. Do'stlar, 3-chi paysa ekan. Xo'p. 14lik qattiq. To'ralasa ham qattiqmi aka zavodskoy yo? Bitta shu xolosmi? Yo, hammasi bir xil zavodskoy. Xo'p, kalpak zavodskoy. Gazi bor aka buni. Kraskasi qanaqa? Kraskasi mana shu bitta. Mana shu kirilda. Mana shu yerda xolos, a? Kiril bilan mana shu yerda shunda. Bu ham zavodskoy qo'yilgan shekilmi? Yo. Ustiga sepilgan xolos. Ustiga sepilgan xolos aka. Xo'p. Ashqalar yaxshi podyomlar tamam do'stlar, 3-chi paysa materialli bo'ladi. Lak upravleniya. Ledom yo'q, kovri tashalgan, rulimiz ko'tarilib tushadi. Paysasi 3. Zench qo'l bor, bari yo'q, mexanika, sistema radnoy. Do'stlar, ko'rib turishimiz mumkin. Tarpedaning ustiga qo'sha qoplangan. Salon holati yaxshi. Qanaqa? Chunki o'lmagan. Savachovlar yaxshi, farovlar tana. Bitta balon aytayotgandek, zavodskoyda turibdi. Stoplarimiz zavodskoy, zadniy kamerasi yo'q. Chevrolet brend. 90 tali metani. Zavodskoy o'rnida. Aka, menga davr qilib berasiz? O'sha 2 yil ichida men yursa bo'laveradi. Xo'p, orqa shkolari yaxshi do'stlar. Dizelda yuradi aka, dizelda. 2 yil sirog'i bilan davringiz qolsa bo'laveradi aka. Xo'p, 1.5 motori gidravlik obyez, Atlanta akkumulyator, konser, reduktor, mana gazdiki. Xo'p, hammasi o't qilinganiga faqat nech kerak aka. Pulu nech pul buni? Pulu 7.5 minga beramiz. 7.5 kam bor. 2014. Biz jitcha o'tib beramiz. Bu Namangan mashinasi? Ha, Namangan. Turaqlandi. Barter qilaverasizmi devoga? Devoga barter qilaveraman. Bankda ish bitaveradi. Yo'q, bank qilmaymiz. Bank qilmaysiz, faqat naqd pulga kelishamiz. Telefon raqamingiz? O'sha 99-322-06-46. Bozoringizga sizdan katta rahmat. Do'stlar, yana Namangan chus mashina bozoridan. 2014 yil, bu G2mi yoki Mokrimi? Mokri bo'lsa kerak, mokri. Xo'p. 15li baloni, 15li ekan. 15li to'rtta yangi baloni bor ekan. Qancha yurdi bu aka? 164 ming. Kraskasi? 1-2 xarid joyida, baktolda bor ekan. Shilingan joyiga sepilgan ekan. Shunki o'lmagan. Bu 1 evromi? 2 yevro ekan, siz ham agreflidan ekan. Rulimiz ko'tarilib tushadi. Yaxshi shkolarimiz yaxshi. Podyomnik. Bako pravleniyalar rulimiz kovri tashalgan. Zench qo'l zavodskoy bar. Mexanika va sistema radnoy. Arabak. Salon holati joyida. 2 yevro ekan, siz ham agrefligidan. Emulyator turibdi, gazi bor. Yabot. Bagaj bosib berasiz, iltimos aka. Xo'p, savachoqlar yaxshi, farqlari tana. Bitta petnos bordi aka. Mana bittasi 15, bittasi 14, 15 aka. Xo'p, stoplar zavodskoy. Sensorlarchi zadniy kamerasi yo'q.
Mana do'stlar, jilet ham bor ekan podarkiga. Xo'p, 90 tali shaffof, yaxshi metan qo'yilgan. Iz zapaska tushmabdi-yu aka. Yangi gena zapaskasi. Tushmagan aka. Xo'p, orqa shukasi yaxshi, podyomnik ruchnoy jaluzi pardelingan. Mana. Son holati joyida. Motor xadovi behijolat aka. Behijolat faqat minish kerak. Xo'p, 1.5 motori gidravlika obyez yo'q, dekort akkumulyator, konditsioner. Reduktor 3-chi pakalini yaxshidan qo'yilgan. Qo'yinchi hammasi o't qilingan, faqat minish kerak ekan. Gaz qo'yasiz, minasiz. Davrimiz berasiz? Beramiz. Beramiz. Puli nechmi? Puli 7.5 ming. Kami bor. Sizga tushib beramiz. Sizga tushib beramiz, kelishamiz. Bunaki bank qo'ysa bo'ladimi? Yetmaganiga bank qilib beraman. 4.5 ming puli bor odamga bank qilib berasiz aka. Variantga chiqmaydi. Yo, variantga chiqmaydi. Barterga deb bo'lgan. To'laveradi. Kelishamiz aka, telefon raqamingiz 99 407 62 83. Bozoringiz bersin, katta rahmat. Do'stlar, Kobudlar qabristoni, qabriston. Kobudlar shahridan. Ko'rtirsizlar, o'zi qal Kobudlar qabristoni deb ketdi faqat. 2015 do'stlar, 14li babuni. Qancha yurdi baki? 100 ming. 105 ming. Bir qo'l mashina ekan-da, ishga borib kelgan ekan. Kraskasi qanaqa? Kraskasi toza. Toza behijolat. Ha do'stlar, radnoydan ham qidirganlarga 2015 tayyor. Shunga o'lmagan. Kraskasi toza ekan. Bu ham Namangan mashinasi. Ya 102 ming yuribdi aka, adashibsiz. Ha 102 ming yuribdi, halol. 3-chi pensiya ekan aka. Ha shukalarimiz yaxshi, podyomlari tiniq, makopravlenie. Lelolom yo'q, kubri tashalgan. Endi atri ham bor ekan podarkaga. Xo'p, sizda endi shkoda bor. Bar yo'q. Mexanika va sistema radnoy arabak, salon holati. Shu chotka ekan, bir qo'l mashina ekan. Bozorga ham tuzuroq mashina chiqsa ham bo'lar ekan, kapot. Bagaj, emulyator turibdi, gazi bor. Savachoklar yaxshi, parollari tiniq. Alonni almashtirish kerak ekan bizatini. Stop Mercedesga o'zgartirilgan. LTZ qilib avtomat qilib qo'yishibdi. Aka, bunga davrimiz bo'ladimi? Davrimiz kelishamiz. Xo'p, 90 tali metan. Metan ham yomonidan ekan aka bu. Hamma metan baq qo'ysa, birisi baq qo'yilgan. Zapaska yangi ekan mana, tushmabdi. Qimillamabdi. Xo'p, aptechkasi bor. Gaz yomonidan ekan. Xo'p, orqa shukasi yaxshi, tiniq holda, shilingan joylari yo'q. Значит, yosh bola chiqmagan. Holati yaxshi bo'lmagan. Mana. Motor xadovi qanaqa aka buni? Injiqmi? Xo'p, 1.5 motori, gidravlika obyez, yaxshi akkumulyator zavodski, 3-chi pokoleniya reduktor tinig'idan. Konditsioneri bor. Qo'yinchi hammasi o't qilingan ekan. Faqat minish kerak ekan. 3-chi pokoleniya aytib o'tganimdek, bitta balon olish kerak ekan aka, to'g'risi. Bittami ikkitasini almashtirish kerak ekan oldidagini. O'sha sho'xroqdan mingan ekan-da. Puli nechmi buni? Puli 7600ga bermadi. 7600ga bermadilar. 7700ga berib yuborasizlar. 7700-7800ga berib yuborasizlar. Siz davringiz kelishamiz, xudo xolasa aka bilan. Namangan mashinasimi? Poptiki do'stlar, mana. Popdan birorta inson bo'lsa, bir ko'rasizlar, kraskasi toza, 102 ming yuribdi, 2015 ekan. Kraskasi toza ekan. Qo'yin shamarasi o't qilingan ekan. Bartar ham qo'yorasizmi buni? Yo, bartar emas. Faqat biz dehqonmiz, sotamiz. Ha, faqat sizlar sotasizlar. Bo'laveradi gap yo'q. Bank qo'ysa bo'laveradi. Kelishamiz, xudo xolasa aka bilan. Telefon raqamingiz? Telefon raqam. 9lik 970 99 970 61.00. Bozoringiz bersang, katta rahmat. Gentra qidirgan obunachilarimiz uchun Navarro'ning tayyor 2015 mukri zo'r diskga qo'yilganiga bozorda kerak ekanini. Ha, bozorda kerak ekanini diskasi ko'zim tushdi, to'g'risi sizlarga buni. Diskasi ko'zda olib qochyapti. Ko'ringlarchi. Jilat qo'yasiz, betimizni. Betimizni bir jilat qo'yasiz. Ha. Xo'p do'stlar, 17 li diskga qo'yilgan.
Girecesi bitti bazı ki ikideyken. Tertemanda ya bari ki. Çünkü o gene gene töreli işe ki. Havaş şükürsün ya şef adamları tanık. Yok ya. Hiç tamayam çünkü ya. Hulaz bol nesli çünkü ya kışta soğuk kırmasak. Xo'p do'stlar, lelorum yo'q, kovri tashalgan, shilmasi maqsadini nikl qo'yilgan. Yaxshi qimmat kovri tashalgan, chexol ham qimmatidan, o'zi zavodskoy chexoli ham yaxshi ekan. Bar sinib qopti. Elegant plus. Sidyan bag refleksidan, do'stlar, ayrabak. Bu aka juda kamyob mashina, sidyan bag refli chiqqanlari o'zi, ha? Yevropaysida. Yevropaysida chiqqan, o'zi bozorga kam chiqadi mashina. Kraskasi toza, qancha yuradi? Qancha yuradi? 140 ming. Kraskasi qayerda? Nariga eshikda. Chizilgan joyi bor. Tushunarli. Xo'p, savachoklar, yaxshi parollar tanig'i aytib o'tganimdek, zo'ralavanini mashinasidan aga. Stop mers qo'yilgan. Shilmasi maqsadini ikki zadniy kamerasi bor. 100 tali temir metani bor. Zapaska mana do'stlar bir marta tushgan ekan. Mana plyus damkrat. Hemen o zaman deyken. Ege maşı stoptu oysa koydur gelmişsiniz. Arkada stoptu. Neresi? Neşliyor gelmişsiniz. 100 dolar ge. Hop orka şükürsün. Akşı dostlar. Hadi ömür. Güzel yüzü var. Sparkçı 90 dolar. Yok aşılara. Hop aslan ağa diyot verilgen egen. Video registratı zaten. Kamera sen var ege. Motor kadavuğa kanak hake bunu. Moş ne ha? Davranış haber orası mı? General ne oldu? Xo, bir 5 motoru, hidravlik ABS, dekor takımlatır, kanser. Üçüncü bakana yaşlı doktor. Xullas maşına egesini uzdan egen, dekoranda uzdan. Eki uzun mingem ben. Halasam satama, halasam satmayayım ben de. Yendere yazısı bırak. Eki, kulu ne sürü bunu? 10 bin kemi var, 2015. Sidyan Aba Grefli, 140 bin yürgenledi. Bitti kraskası bu arada. Xullas bartaran xor orası mı? Fakat sizge soka gereken. Fakat soka gereken dostlar. Soka gelişemiz. Bunu bankman xosu bulandı mı ki bir iki anjdanak verirse nah bulu bu adam kesin. Bugünden gen telefon kılışmasını. Etteki bezi takım ile 5. May günü bezi takım ile. Telefon rakamız? 99. 99'lik. 909. 99. 38. Bozor izbersin katta rahmat aga. Kobolt'ta Navarota'dan kadar gelenler ya. İkinci bajetseyken 2014 törde diskas koyulgen ya saka. Yumuşak törde balon koyulgen. Kaç yürüdü? 150 ettim. Kraskası? Anşetinde kiçkine petnoçası var ya. Sizilgen ya sepilgen ya. Dostlar içi götmeyen. Pol ne şumke ya? Törele içi ya şumke. Ho, bak şükürler ne mi ona ya dostlar. Nikil koyulgen ya. Hop. Shilmasi maqsadini ikkilarim yo'q, kovri tashalgan. Sizga chexol taqilgan. Bar, mexanika. Ro'zada charchamadingmi? Islomjon boshda ortmay turing, hozir odamlar ko'rmayapsiz, qani. Qanaqa mashina turibdi, rulni qarang. Qo'qtidan rul turibdi. Bundan sizga qo'yib bersak, ishlatavorasiz. Mustaym bo'lib qoladi, do'stlar. Shunga o'rgan ekan. Salon holati vashtanaq ekan, do'stlar, tarpedan sizga. O'zi qoplangan, avtomatik sistema. Nikel qilingan ekan. Hamma o'tana qagan Islomjon. Bu rul nimani ruli Islomjon aytib o'tib keting. Qaysi? Bu rul nimani ruli edi? 3 ta chambarakli rul kerak. Xo'p, bu elektronikalari ulanmagan bo'lsa kerak menimcha. Gaplangani bo'lsa telefonda gaplashib ulangan bo'lsa kerak. Signal ulangan ekan. Tabut. Tog'a bagajdosh beray. Bagajdosh beray, iltimos. Sabachoqlar, yaxshi parollar, tana qo'yibdi yangi baloni bor. Stop zavası koy. Euro hani? Koy var koy var onu. Hop Euro Ramon brand. Cobalt. Yazısı bu ne? 90 tali metanı. İyi zavası kanı toka. Zavası kanı. Zadnet kamerası var dostlar. Numerini körsetmeyin değişti. Zadnet kamerası var. Zorudan koyulgen eke. Orkab şu gazı yaptığına ayı. Mana dostlar, Cobalt navorot qilingan. Zadniy kamera video registratori bor. Qancha yaxshi. Tog'a bunga davr xabar berasiz?
Tavris bo'lar. Bruvishma to'ri gidravlik abiz. Yaxshi akkumulyator qo'yilgan, konditsioner, reduktor yaxshisidan. Qo'yinchi hamma rasod qilingan ekan, faqat minish kerak ekan buni. Minish kerak xolos. Tayyor ekan, yozini qo'y. Pulini ish bu. Buni 8000 dan o'tib beramiz. 2015 do'stlar, yurgani qancha edi? 150 mi? 150 mi? 57 mi? Raskas taze de. Oldu dostlar, bir alakaya çıktı tağaya. Görürsün, şunga kalınken, navarot kalınken. Tağazını verip tağaya. Devirin stalı minik eti uğramış. Telefon rakamız? 94-72-13-72. Bazarız besin tağaya tarafı. Bazı açarge. Dostlar, centranı cisi sveti yakızıkanlar. 2015. Lekin halatı tanık eken. Aki yürgeni kança bunu? Stoplarına laminat ortak eken. Yürgeni kança edin aki? Yürgeni. 170 Kraskası? Kraskası. 70 olsun babi tek. 70 olsun babi tek. Egesini uzda. 9000. Kan bu? Yılı 15. Kanki yürgen? 170 1 euro da bu. 1 euro avtomatı da. Bu stüdyo abagref elegant plus'tan eken dostum. Töreleşik şunken mi? Ponlu şunken mi? Ponlu şunken mi? Ponlu Akşukalar yakışı dostlar, padyomları tanı xoğla turdu. Bak, o problemi yerim, kovrik. Zeynç xoğuz avasko, bu yana kötü kızdıradı. Xobar. Mana dostlar, sizden abagref avtomat karovka, o sistem 15'ler giden. Akan diskte patarga qorasın mı ki? Haa, diske. Xob, dostlar, ayra bakı bor. Tablo evra uzgartırılgan. Salon xoğlatı moşni yagyan. Kaput, bagaj. Akan, bine davranız xiber orası. O'zlarini egalarimiz. Namanganda qaytini mashinasi edi. Toshbuloqda ekan. Sabachoqlari yaxshi, paroga tanaq, petnolari bor deyapti aka. Aytgandi, diski o'zgartirilgan Chevrolet. Zadnit kamerasi yo'q, sensor datchigi yo'q. Lekin avtomat korobka sizga abagref elegant plus tanagan. 100 ta temir metan, zapaska yangi tushmagan. Balon klyuch dam kirat, shumka bo'lgan. Aka bu mahallada nechta pul qilishdi? 8. 8 ga bermadingiz. Xo'p, qani? Motor xadovi qanaqa? Ejgar pultlarigacha bor ekan. 1.5 motori gidravlik abis, yaxshi akkumulyator qo'yilgan, konditsioner, 3-chi pakli reduktor qo'yilgan. Qo'yichi hamma rasodini aka qilib qo'yib tayyor ekan menishga. Tayyor. Pulini 9.5 dedingiz-a? Kelishamiz. 9000. 9000 kelishamiz. Durasan berib ko'raymi? Men to'g'risi 15. 8 ga bermas. 170 Bermaganingizga tikdi suv yursa kelishamizmi? Kelishamiz. Kelishamiz. Kelishamiz aka, nima olasiz? Telefon raqamingiz? 93lik. 93lik 211 8077. Bozoringiz bersang katta rahmat.